Bugungi обзор imizda faqat narxlar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlar bilan har doimgidek Jamshid Chimgan. Bugungi обзор imiz traktorning narxlari to'g'risida. Mana birinchi traktorimizni SF 904 modeli, 22 ming dollar. Keyingi traktorimizni LD 404 modeli, 8800 dollar. Keyingi traktorimizni TT 404 modeli, bu ham 8800 dollar. Keyingi traktorimizni LD 404 modeli, bu ham 8800 dollar. Keyingi traktorimizni SF 704 modeli, 14700 dollar. JN 504 modeli, 13,5 ming dollar. SF 504 modeli, 12700 dollar. LD 404 modeli, 8800 dollar. LD 304 modeli, 7,5 ming dollar. Mana, hurmatli obunachilar, traktorlarimizni narxi bilan tanishib oldinglar. Endi kommentariyada narx deb yozishinglar shart emas. Kimga traktorlarimiz qiziq bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqing. Video yoqqan bo'lsa, layk bosing, bizga подписка bo'lishni unutmang. Sizlar bilan har doimgidek Jamshid Chimgan, Chimgan O'zbekiston, hosilingiz kafolati.